Bugün prezident maktablariga kirish imtihonlariga tayyorgarlik uchun top 5 masalani ko'rib chiqamiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling, videoni oxirigacha ko'ring. Fikrlaringizni, savollaringizni barchasini kommentariyada qoldiring. Ularga imkon darajasida tezroq va ko'proq javob berishga harakat qilamiz. Demak, kanalimiz rivoji uchun albatta videoni boshqa do'stlaringizga ham ulashing. Eslatib o'taman, siz Asqar Aliyev o'z kanaldasiz. Bu va boshqa videolarimizni Asqar Aliyev o'z YouTube kanali hamda www.asqaraliyev.uz saytidan olishingiz mumkin. Demak, boshladik. Bir sim 5 bo'lakka bo'lingan. Xuddi shu 3ta bo'lakka bo'linsa 1 santimetrdan uzun bo'lgan simlar paydo bo'ladi. Xo'sh, ushbu sim uzunligi qancha degan savol paydo bo'lmoqda. Demak, azizlar, simni chizamiz. Va uni 5 bo'lakka bo'lamiz. Albatta, aniqki, har biri x qismdan bo'linadi. Va umumiy 5x ga teng bo'ladi. Agar biz mana shu uzunlikdagi simni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, har biri x plus 1 dan bo'lgan 3 bo'lakka bo'linar ekan. Va 100% aniqki, bu x plus 1 uzunlikdagi 3ta simga teng. Demak, buni yana ham soddaroq qilib tushuntiraman. Birinchi uzunlikdagi simimizni 5 qismga bo'lsak, x tadan bo'lindi. Endi 3 ga bo'ladigan bo'lsak, oldingi uzunlikka nisbatan 1 santimetr qo'shilgani uchun u x plus 1 ga teng bo'ldi. 3 ga bo'lingani uchun. Demak, bu tushunarli. Nima uchun bunday holatda yozganimiz? Endi bizga 100% ma'lumki, 5x, ya'ni mana bu uzunlikdagi 5x ga bo'lingan sim uzunligi bilan mana bu holatdagi sim uzunligi bir xil. Va bundan biz kelib chiqib yozishimiz mumkinki, 5x barobar 3x plus 1. Demak, tushunarli. 5x uzunlikdagi 5 ga bo'lingan simimiz bilan x plus 1 uzunlikdagi 3 ga bo'lingan simimiz uzunligi teng. Va yozamiz, oddiy tenglama shakliga keldi, tenglamani ishlaymiz. 5x barobar 3x plus 3. Ya'ni tenglamani ochishni mendan ko'ra yaxshiroq bilasiz. 3 birinchi x ga ko'payadi, keyin 1 ga ko'payadi. Tushunarli? Xo'p, endi 3x ni tenglikni bu tomoniga o'tkazamiz va 5x oldi minus 3x bo'lib o'tadi va umumiy qiymatimiz 3 ga teng. 2x barobar 3x teng 1,5. Demak, bizga ma'lumki, har bir x ning uzunligi 1,5 ga teng ekan. Tushunarli? Demak, uzunligini, umumiy uzunligini topish uchun oddiy 5 x da, ya'ni simimiz uzunligi 5x da. Endi buni bir donasini uzunligi 1,5 santimetr ekan. Tushunarli, 1,5 santimetr bo'ladigan bo'lsa, imkon bo'lsa doim misollarda ishlatganda mana bu birligini yozishga harakat qilinglar. Men birligini yozmadim, lekin birligini yozish sizga ko'p tomondan foyda olib keladi. Tushunarli? Demak, uzunligi har biri 1,5 santimetrdan bo'lgan 5 ta bo'lakka bo'lingan ekan. Demak, buni umumiy uzunligi 5 ko'paytiruv 1,5 santimetr. Teng esa nechi bo'ladi? 7,5 santimetr. Misol ishlandi, tayyor. Bir sim 36 bo'lakka bo'lingan. Xuddi shu 30 bo'lakka bo'linsa, 1 santimetr uzun simlar paydo bo'ladi. Bu sizga savol bo'ladi. Buni javobini esa kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi misollarda, keyingi videomizda bu savollarni javoblarini e'lon qilamiz. Demak, keyingi savolga o'tamiz.
eng kichik 5 xonali va eng katta 4 xonali raqam o'rtasidagi farqni toping. Demak, tushunarli? Eng kichik 5 xonali va eng katta 4 xonali raqam o'rtasidagi farqni toping. Biroz mantiqiy bo'lgan savol, lekin cho'chishga hojat yo'q. Demak, o'ylaymiz, eng kichik 5 xonali son qaysi? Eng kichik 5 xonali son 10000. Va eng katta 4 xonali son qaysi? Albatta, eng katta bo'lishi uchun birinchi raqami 1, qolgani 0 bo'lishi kerak, chunki raqamlar boshlanishi shunaqa bo'ladi. Eng oxiri bo'lishi uchun esa o'sha maksimal daraja necha xonali bo'ladigan bo'lsa, hammasini 9 qilish kerak. Ana shunda eng katta xonali son paydo bo'ladi. 4 xonalilar ichida eng kattasi 9, 9, 9, 9. Tushunarli? 5 xonali bo'ladigan bo'lsa 0, 0, 0, 0, 0 qilsak, umumiy qiymati 0 bo'lib qolgani uchun eng boshiga 1 qo'yib qo'yamiz va 5 xonalilar ichida eng kichinasi, 4 xonalilar ichida eng kattasini aniqlaymiz. Orasidagi farqni topish uchun esa shunchaki ayirishimizning o'zi kifoya. 0 dan 9 ni ayirish uchun oldin qarz olamiz, qarz olamiz, qarz olamiz va hammasi 9 ga aylanib, ana bu oxiridagi 10 bo'ladi. Bu 1 tushadi, bu 9 edi. 0, 0, 0, 0 va ko'rinib turibdiki, farqi 1 ga teng. Eng katta 3 xonali son va eng katta 2 xonali son o'rtasidagi farqni toping. Qani ko'ramiz, farqni qanday darajada topasiz. Demak, bu misol tushunarli.